سلام، سیز لندندن بی بی سی اوز بک کورساتونه تماشا قلیب سیز. من فیروز رحیمی من، جهان و منطقه انگلیکلر با. ایراق سایل اولارگه بر کن قالر ایکن دایشدن آزاد بولگن. موسلدکی وزیعت. بگونین جورنالیست لارگه آسان می، پاکستان ده ماجرالردن روحن ایتکلنگن خبرنگارلرگه یاردم کورساتش مرکزه آچلگن. Iroq ertaga o'tadigan umumiy saylovlar uchun so'nggi hozirliklarni ko'rmoqda. Saylov natijalari yaqin sharqdagi qudrat muvozanatiga ta'sir qo'yishi mumkin. Intixobot 4 yil muqaddam mamlakat katta qismida nazorat o'rnatgan Doish mag'lub etilganidan keyin ilk siyosiy jarayondir. Doishdan ozod etilgan Mosulda saylov oldi jarayon qanday kechmoqda? Lavhani tomosha qiling. 800 yildan beri Al-Nuri masjidi Mosul shahrining ramzi bo'lib kelgandi. O'tgan yil jun oyida esa Doish shaharni tark etish arafasida uni portlatib yubordi. Endilikda masjidning vayronalari ifrotilarning Iroqqa olib kelgan dahshatlari ramzidir. Va bu haftadagi saylovlar siyosiy inqirozga uchrasa, oqibati nima bo'lishi mumkinligidan ogoh. Iroq kabi beqaror davlatda siyosatchilar to'g'ri yo'l tanlay olmasalar, ko'plab insonlarning qurbon bo'lishlarini anglatadi. Ko'plar saylovlar mamlakat tarixining yangi safhasi bo'lishini istaydilar. Yosh siyosatchilardan Mazin Al-Safar, avvalgi rahbarlar mazhabiy bo'linishlardan foydalanib, qo'rquv orqali boshqarishga harakat qilganlar deb aytadi. I think that the majority of people hukumatdagi avvalgi siyosatchilarga qarang, bu kabi o'yinlarni to'xtatib, vatanimizni qayta qura boshlashimiz kerak. Let us rebuilding our country. Lekin dastlab idoriy fasodni yo'qotish kerak. Ayni vaqtda Iroq, Eron va uning kuchli raqiblari Amerika, Isroil va Saudiya Arabistoni bilan o'rtalaridagi bo'hrondan ham uzoq tura bilishi lozim. Bu jarayonlarning hammasini Hashid nomli yarim harbiylashgan tashkilot kuzatib turibdi. Ularning rahbari bosh vazirlikka kuchli nomzod. Ularni Eron moliya bilan ta'minlaydi va ular Amerikaning ashaddiy dushmanlaridir. Mosulda bu yil 15 yil avval Amerika va Britaniya kuchlari xurujidan so'ng ilk bor bahor bayrami o'tkazildi. Xalq yangi hayotni istaydi. Saylovlar bu yangi hayotni olib kelishiga umid qilmoqdalar. Joriy bosh vazirning muvaffaq bo'lishi ehtimoli katta. Lekin yangi hukumat tuzish oson ish bo'lmaydi. Ammo bu yo'lda asosiy to'siq mamlakat ichida emas. Mintaqada rivojlanib kelayotgan buhron bo'lishi mumkin. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'oniston, Pokiston va Indoneziya din olimlari Afg'onistondagi urushga bosh qo'shgan tomonlarni tinchlik jarayoniga qo'shilishga chaqirishdi. Din olimlari Indoneziyaning Bugur shahrida to'planib, Afg'onistonda barqarorlik o'rnatish masalasini muhokama qilishgan. Yig'indan so'ng chiqarilgan bayonotda Afg'on tinchlik jarayoni himoya qilindi. Farov viloyatining qator amniyatiy mavqelari qurollilar hujumiga nishon bo'lgan. Harbiylarga ko'ra, toliblar Balobuluk, Lash va Javin, Shivon, Farorod tumanlari va shahar atrofiga hujum oqibatida 30 afg'on askari qurbon bo'lgan, 6 nafar yaralangan. Viloyat kengashi raisi esa o'lganlar 50 dan ortiq deydi. Farov viloyati hokimi o'lganlarni 15 kishi deb aytgan. Afg'oniston saylov komissiyasi oktyabr oyiga rejalangan saylovlarga ovoz berish uchun ro'yxatdan o'tish muddatini uzaytirdi. Mazkur qaror 14 million deya taxmin qilingan saylovchilardan faqat 1.5 millioni ro'yxatga olingani ortidan berilgan. Jarayonning sustligi ro'yxatga olish markazlari toliblar va Doish tomonidan hujumga tutilishi bilan izohlanadi. Iron jamhur raisi Hasan Ruhoniy Olmon bosh vaziri Angela Merkelga Tehron yaqin sharqda yangi ziddiyatlarni istamasligini aytdi. Ruhoniyning so'zlari Ironning Suriyadagi harbiy nishonlari Isroil tarafidan raket hujumlariga tutilgani ortidan yangradi, ammo u hujumlarni bevosita tilga olmadi. Pokiston adliya vaziri Hazora jamoasiga qarshi hujumlarni qavmiy tozalash deb atadi. Polisga ko'ra, o'tgan 4 oy ichida Shia jamoasiga mansub kamida 9 hazora o'ldirilgan. O'tgan bir necha yil ichida esa otishmalar va intihoriy hujumlarda yuzlab hazoralar nobud bo'lgan. Hujumlar uchun sunniy aqida parastlar ayblanadi.
Mahalliy nodavlat tashkiloti Balochistonning isyonkorlikka qarshi kurashayotgan Kweta shahrida jurnalistlarga ruhiy dastak va maslahatlar beruvchi xizmat tashkil qilgan. Markaz bo'ronli hodisalar tufayli ruhan shikastlangan jurnalistlarga yordam ko'rsatadi. Jurnalistlar ittifoqi ushbu viloyatning turli hududlarida o'z vazifalarini bajarayotgan 36 dan ortiq xabarnigor hayotdan ko'z yumganini da'vo qiladi. BBC xabarnigori Xudoynur yangi markazga borgan va mahalliy jurnalistlar bilan ular duch kelayotgan muammolar haqida gaplashgan. Xabarnigorlarning kundalik vazifasi xabar va mavzularni topib yoritishdir. G'olam Mustafa qariyb 15 yildan beri jurnalist sifatida ishlab kelmoqda. Deyarli har oyda portlash, terror yoki boshqa dahshatli hodisalarni yoritib, xabar tayyorlaydi. 8 yil avval esa hatto bir portlash natijasida uning o'zining ham halok bo'lgani haqida xabarlar tarqalib, nashr etilgandi. Portlash shunchalar kuchli ediki, meni 10-20 metr havoga uloqtirdi. Zarb bilan yerga quladim. Voqea 8 yil avval bo'lgandi. Lekin hanuz ham qachon o'sha maydonga borsam, zehnimni kuchli qo'rquv va tashvish egallab oladi. Chunki o'sha yerda yaralanib jarohat olganman. O'sha vaqtdan beri turli dahshatli mantiqsiz tushlar ko'raman. Tunlarni o'ta behalovat o'tkazaman. Takror-takror uyqudan uyg'onib ketaman. Keyinchalik majbur bo'lib ruhshunos shifokorga murojaat qildim. Jurnalistlar uyushmasi ma'lumotiga ko'ra, Balochiston iyolatida o'tgan 10 yilda 38 jurnalist va akkos halok bo'lgan. Bunday vahshatli va qo'rqinchli muhitda ishlash aksar jurnalistlarni ruhiy kasallik va stresslarga duchor qilgan. Xabarnigorlardan ko'ra akkoslar ishi o'ta xatarlidir. Xabarnigorlar ma'lumotlarni telefon orqali o'rgana oladi. Ammo biz hamesha voqea mahalliga borishimiz shart. Bu Kuveta matbuot markazi. Bu markazda hozir bir qator jurnalistlar bilan gaplashdim. Bu yerdagi jurnalistlar orasida dahshatli voqealarni o'z ko'zi bilan ko'rib, guvoh bo'lmagan yoki xabar tayyorlamagan bironta ham xabarnigorni topmadik. Hozir bu iyolatda ruhiy xastalikka uchragan jurnalistlarga yordam berish maqsadida bir nodavlat muassasa tashabbusi bilan maslahat markazi tashkil etildi. Jurnalistlar xalqaro tashkilotlari Balochistonni xabarnigorlar uchun o'ta xatarli va xavfli iyolat deya hisoblaydi. Ammo jurnalistlar vaziyat bundan-da yomonlashsa ham o'z qalamlari va kameralari bilan maydonni tark etmasliklarini aytadilar. Endi sport xabarlariga o'tamiz. Manchester United Ingliston Oliy Ligasida 2-chi o'rinni egalladi. O'tgan tun Manchester Unitedning West Hamga qarshi bellashuvi 0-0 hisobida yakun topgandi. Jose Mourinho tomoni 3-chi o'rinda bo'lgan Tottenhamdan 4 imtiyoz yuqori maqomda turgan. Ayni damda Rafa Nadal to'proqli tennis maydonida ketma-ket 50 setni yutgan. Tennis bo'yicha dunyo birinchisi argentinalik Diego Schwartzmanni mag'lub qilgan. U bu bir maydonda 34 yillik John McEnroe'ning rekordini sindirishga qodir bo'lgan. Nadal endi Madrid tennis bellashuvining chorak finalda Avstraliyalik Dominic Thiem bilan bellashadi. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling va u yerdan biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa quring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog' amon bo'ling.